Ukalar, mana kaptarni qattig'i mana bu deyiladi, mana kallalariga mana baho beraverasiz, mana ko'ziga, mana tumshuqlariga, mana gaplar. Mana Hindiston oylashib olib, 30 santimetrlik kaptarini ushlab olib, mana katta kaptar, mana katta kaptar. Qo'l mana 55 santimetr chiqadi xudo xohlasa kaptarimiz. Mana tiqib qo'yishadi, ushlasholmay qo'lga. Bizni qo'llar katta, mana ushaveramiz bunaqa kaptarlarni. Mana o'zinglar baho beraverasizlar. Mana o'ta yoqsa, shu layk emaslar. Mana aka, bunaqa kaptarlarimiz seyroq, mana. Modasi. Mana seyroq, mana bu nar devermeli, yana moda bu. Ko'ryapsizlar, mana. Keyin mana Asakadan buga обзор ga keldik. Поддержка ni ayamaslar degan umiddamiz. Mana. Sizlar ilinib keldik mana, съёмка qilib, bilmaganlar bilib, ko'rib, yoqtirib, almashtirib ketishadi mana. Mana bu inshaalloh sog'liq bo'lishiga qaramasdan, mana. Mana tuxumni hammasi inshaalloh mana ishlayapti, o'ta go'zal bo'ldi mana. Illarida seyrab ekan bolalari ham. O'zlari bilan kelisholmasanglar, bolalarini jo'rroq qilib beraveradi mana kattalar. Kattalar bola. Modasi. Tuxumini ham qo'yib qo'yishibdi ikkita. Turishlariga mana, gavdalariga baho beraverasizlar.